Kulgili latifa etib va eng birinchi kulmaganga 50 ming so'm beray, ketdi. Qarang, restoranda o'tiribsizlar. Lekin ofitsiant kelib yetibdi. Saatingizga qo'zqorni solinglarmi desa, men klient, "Yo, men birov tayyorlagan qo'zqorniga ishonmayman. Sizlar meni atravlenga qilib qo'yasizlar. Men faqat o'zim terib olgan qo'zqorlarni yeyman" debdi. Lekin ofitsiant, "Keling unda qo'zqorlarni polga sochoraman, o'z terib olasiz" debdi. Kulgilimi? Da, bo'ladi. Bitta fermer otaxonni oq va qora mollari bor ekan. Bu otaxondan jurnalist intervyu olgani kelishibdi. Otaxon, bu mollaringiz bir kunda qancha suv ichishadi? Oqmi, qorasimi? Oqi. Ikki paqir suv ichadi kuniga. Qorasichi? Bu ham. Otaxon, bu mollaringiz kuniga qancha xashak yeydi? Oqmi, qorasimi? Oqi. To'rt og'oradan xashak yeydi. Qorasichi? Bu ham. Otaxon, bu mollaringiz kuniga qancha sut beradi? Oqmi, qorasimi? Oqi. 15 litrdan sut beradi. Qorasichi? Bu ham. Otaxon, savol bersak, oqmi, qorasimi durib, oqi desak, mana buncha qorasi desak, u ham durib ezvor deysiz. Bolam, oqi o'zimniki. A, qorasichi? U ham. Kulgili emasmi? Yo'q. Kulmaysizmi? Mas kulgili. Kulaganingiz uchun pulingizni oldingiz. Rostdan.